قال عليه الصلاة والسلام: حسنوا القرآن بأصواتكم، فإن الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: Qur'onni tovushlaringiz bilan bezagiz. Haqiqatda motur tovush Qur'onga motorliq istey. Allohning kitobi Qur'on ul boyda motor, go'zal. Ham shushi Qur'onni kishi motor tovush bilan motor deb o'qisa, bu endi Qur'onga tog'im motorliq qilmasdi.